Assalomu alaykum, Ma'murjon o'z kanalining ashaddiy obunachilar. Biz hozir Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Kommentariga kelganmiz. Bu yerda mana bunday ekonom pechkalar ishlab chiqaryapti ekan. Ko'rishlaringiz mumkin, ular o'zlari birinchi qo'l. Akalar, narxlarni sizlarga to'liq ma'lumotlar beramiz. Sizlarga eng arzon joyini to'yib qo'ydim. Xudo xolasa videoni oxirigacha ko'rsalaring, to'liq ma'lumotlarni beramiz. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Tuzimisiz? Charchamaysizmi aka? Aka, yaxshi, har xil qilsa ko'psa arzoni qimmat va pechkalar aqlli, ekonom desak ham bo'laveradi. Xudo xolasa ma'lumotlar beraveramiz aka. Bo'ldi. Bo'lmasa birinchisi mana bunisidan boshlaylik. Zaketovka tayyor holati, zaketovkani shunday olib borishadi. Hamma yo'qlarni hisobga yig'ib qo'yganmiz. Shunday olib borishadi. Bitta yig'sa bo'ldi, mana pechka tayyor pechka bo'ladi mana. Bunaqa pechka tayyor bo'ladi. Xuddi shu holatda bo'ladi ekan. Aha. Demak, suvarchi aka-ukalarimiz bo'lsa, o'zlari yig'ib olsa, yana arzon tushadi. O'zim yig'aman deganlar bemalol kelishlari mumkin ekan. Endi bular qanaqa bo'ladi, farqlari, narxlarida aka? Xo'p. Mana monomizning narxi aka eng full varianti, tepasida guli bor, orqasida polkasi bor variant, kraskalangan 850 ming so'm. Donaga 850 ming so'm. Keyin mana aka mana monolari bor, 750 ming so'm. Kraskasi holat, kraskasi holat. Tepasi ham yo'q buni. Shunaqa. Keyin mana kraskalangan orqasida polkasi bor. Bu variantimiz aka 800 ming so'm. 800 ming so'm bu. 800 ming so'm, ichida hamma yo'qlari bor o'sha kampining. Xo'p, bu nimasi bu kichkinamiz aka? Boshqacha ekanmi? Bu kichkinamiz aka, bu yangilik. Buni aka gazga moslasa ham bo'laveradi. Mana gazga ham alohida teshik ochib ketilgan. Chetga bitta garelka tiqib qo'ysa bo'ldi. Keyin mana choylarni ham bemalol qaynataveradi aka. Choylarni ham bemalol qaynataveradi. Tepasi ochiladi. Bunimizning listini qalinligi, tepasi 4 lik, pasti 208 likdan bo'ladi. Bularimiz razmer, listlar nechilik bo'lgan bularimiz? Xo'p. Bunimizning listi tepasi 2 lik, pasti 208, eng pasti 2 lik bo'ladi ekan. Xo'p, narxini aytdik. Xo'p. Donaga hisoblayapmizmi hozir? Hozir hammasini donaga hisoblayapmiz. Xo'p, ko'proq olinadigan bo'lsa, yo'qmasa sizni kanalingizdan chiqadigan bo'lsa, 10 ta olsa ham shu vodiy bo'yicha dastavkasini ichida qilib beramiz. Ko'proq oladigan bo'lsa, zaketovkasini boshqasini uni ham narxini alohida kelishiladi ekan. Yaxshi. Ko'proq olganlarga demak shu beriladi. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistonga hamma joyga kargo orqali dastavka qilib beramiz ekan. Kargogacha bo'lgan masofani o'zimiz olib borib beramiz. Kargodan u yog'ini o'zlari qilib olishaveradi dastavkasini. Qilib olishaveradi. To'lovlar oldindan to'lov bo'ladi. To'lovlar oldindan bo'ladi. Masalan, ko'proq olmoqchi bo'lsa, zaklat tashib qo'ysa, zaklat asosida yasab beraveramiz. Mana shular ko'rib turgan hammasi aka Tojikistonga chiqib ketyapti. Bular tayyor zaketovka qilib qo'yilgan. Zaketovkalar hammasi bu borgandan o'zlari yig'ib olaveradi endi. Arzon tushadi endi shu narx. Bu o'zlari yiqqani emas, bu chetda o'zimiz yig'ib beramiz. Hozir buni tayyorlab qo'ydik. Endi xudo xolasa bugundan mana boshlayapmiz. Bugundan yig'ib Tojikistonga chiqaraveramiz xudo xolasa, kargo orqali. Demak, eng arzoni bilan eng qimmat qanchaga to'xtayapti shunda? Eng arzoni 750 ming so'm, eng qimmat 850 ming so'm. Full varianti. O'zlaringda ishlab chiqarilgani hisobiga arzonda endi boshqa joylarga nisbatan. Shunaqa. Bu tomonlar ko'rsatilgan, mana lazer xizmatlari ham bor ekan o'zlaringda. Mana lazer xizmatlari ham bor. Zaketovkalar qilib qo'ygan. Ustalarimiz 5 ta betda bor. Orqa tarafda yana ustalarimiz bor. Bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. Zakasini iloji boricha tezlashtirib chiqarib beramiz. Mana bu tomonlarni ko'rishlaringiz mumkin. Lazer xizmati ham bormi sizlarda? Lazer xizmati ham bor. Lazer xizmatiga ham aloqa chiqishi mumkin-da. Shunaqa. Bemalol aloqaga chiqaveradi. Xohlasa, zakaz qilinsa nalichida bor, kutib qolmaydi. Yo'q, inshaalloh kutib qolmaydi. Akalar, mana qo'ldan kelgancha ma'lumotlar berdik. Qisqa bo'ldi. Akamiz nomeri ekran pastda bo'ladi. Telefon qilinglar. Arzimagan summa zakat puli berib yuboraveradi. Kelishilgan holatda. Ko'p olganlarga yana o'tib beriladi. Bizda kanal nomini aytganlarga tushib beramiz aka. Kanal nomidan kelsa tushib beramiz. Manzil o'zingiz ham tushuntirib qo'yasiz aka. Manzil Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Kommentariya qishlog'idan bo'ladi. Xudo xolasa. Usta aka, ma'lumotlar uchun kattakon rahmat. Mana shuni xalqimizga chiroyli kechgalar yetkazib beravering, Xudo xolasa sog' bo'ling, salomat bo'ling.